ഇന്ത്യയിലേക്ക് പോകുന്നതാണ്. ഫസ്റ്റ് ഗെയിമിൽ ഇന്ത്യയിലേക്ക് പോകുന്നതാണ് അഞ്ചോളി ബോളിൽ അഞ്ചാത്തിന് আঞ্জলি বললে প্লেনে আপিয়ে করলাম যে Akela Toshkentli ile 50 ile idi yırttı. Neçini yakın eli? 100 ile 50 ile. Yenge poğdu. Yakın 100 ile idi Akela. 100 ile yakın yani. Yakın yani. Yakın yani. Akela bana. Ne? Ne boladı? Ne bu? Ne yaptı? Ne boladı? Ha, bana Anzolli ile. Yok yaptı bunu. Yok bu anı yani yakın eli mi? Karoçi, men eshitishim bo'yicha Toshkentliklar 50 dollar yoqibdi. Buni Anjanliklar 100 dollar yoqibdi deb eshitdim. Qayerda eshitdingiz? Ha shu taytizda do'stimmi, nimalarda bir guruhda guruhlarda yoqishyapti ekan-u, keyin Samarqandda 200 dollar yoqibdi. Endi u Marg'ilonliklar Sizni qo'lida hamisham edim deydi nimasini. Obro'sini to'kib. Ya mana ko'rib u optoga quyoshgan ko'rsatib, nima qilinglar, quyosh ham yo'g'ibdi. 5 ming so'mni yoqilsa, mo o'zida 5 ming so'mli ekan. Ular yoqib pulni sirot qilmanglar. Uyda Makkaga pul yo'q u bilan pul yoqamiz deysizlar. Mana pul yo'q. Marg'ilonliklardan, ha, va deb Anjandan man men Toshkentdan. Normalda. Bana Andijonli bo'ldi. Bu sizlarga ответ. Sizlar mana bittasini yoqdinglar. Biz mana shu hammasini sizlar uchun yoqadi bu Toshkentning bollari. Ikkitasini shuna qo'ti martishga olinglar, maylimmi? Bo'l, bo'l, bemalol. Qolganini mana shu Andijonliklarga mana shu anaqa Karoçi normalni mana Toshkentliklardan atvet